Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Efirda yana TV taksi loyihasi. Sizlar bilan kuz faslining sokin va nurafshon oqshomida ko'rishib turibmiz. Aynan shu onlarda ko'pchilik yurtdoshlarimiz o'z yumushlaridan ortib uylariga shoshadilar. Biz esa aynan mana shu fursatdan foydalanib, yo'lovchilarni o'z manziliga yetkazib qo'yish barobarida ularga O'zbekiston va jahon tarixiga oid bir nechta savollar bilan yuzlanamiz. Agar savollarimizga to'g'ri javob berishsa, ular uchun atalgan O'zbekiston tarixi telekanali nomida maxsus sovg'alarimiz bor. Bordi-yu savollarimizga javob bera olishmasa, shunchaki xafa bo'lishmaydi. Ya'niki biz ularni manzillariga yetkazib qo'yganimiz uchun ulardan pul olmaymiz. Demak, biz boshlaymiz. Yana bir yo'lovchilarimiz. Assalomu alaykum. Qayergacha? Aleksiyev. Oloy bozorigacha. O'tiringlar. Nech pul? Bu yoqning yo'lda gaplashamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yo'lovchilar. Yaxshimisizlar? Salomatsizlar. Sizlar O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasiga xush kelibsizlar. Ko'rsatuvimizda men sizga 3ta savol beraman. O'zbekiston va jahon tarixiga oid. Agar savollarimizga to'g'ri javob bersangiz, sizlar uchun atalgan telekanalimiz nomida maxsus savollarimiz bor. Agar to'g'ri javob bera olmasangiz, men sizlarni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun pul olmayman. Kelishdikmi? Demak, ishtirok etishga rozisiz, to'g'rimi? Tanishib olsak, ism-sharifingiz? Yosinjon men. Sizniki Yosinjon. Umidjon, nima ish qilasizlar? O'qiysizlarmi, ishlaysizlarmi? Tadbirkor. Tadbirkorsizlar. Judayam yaxshi sohani tanlagan ekansizlar. Hozir tadbirkorlik zamon talabi, davr talabi, to'g'rimi? Demak, e'tiboringizga birinchi savolni taqdim etaman. Bilasiz, bizning diyorimiz, yurtimiz juda ko'p allomalarni yetkazib chiqargan. Abu Ali ibn Sino, Al-Xorazmiy, Beruniylar, qisqasi juda uzoq bu ro'yxatni davom ettirish mumkin, to'g'rimi? Ana shunday allomalarimizdan biri Al-Xorazmiy sharafiga 2021-yilda Turkiya shaharlarining birida haykal o'rnatilgan. Xo'sh, bu qaysi shahar? Variantlar bor. Bor. 3ta variant. A variantimizda Istanbulda, B variantimizda Anqarada, C variantimizda Antaliyada. Uchalasi ham Turkiyaning katta-katta shaharlaridan hisoblanadi. Ankara. Anqara. Bu taxminmi yoki bir quloqingizga chalingan? Chalingan deb adashmasam. Aha. Javobingiz to'g'ri. Sizlarni birinchi muvaffaqiyat bilan tabriklayman va ikkinchi savolimni e'tiboringizga havola etaman. Ikkinchi savolim shundan iborat. Toshkentni mana shahrimiz, yurtimiz poytaxti Toshkent tarixini qay darajada yaxshi bilasizlar? Zo'ramas, lekin baribir aha, aynan ushbu savolim Toshkent tarixi bilan bog'liq. Umuman Toshkentdagi qaysi arxeologik yodgorlik mahalliy aholi orasida Afrosiyob tepaligi nomi bilan mashhur? Variant beraman. A variantimizda Choshtepa tepaligi, B variantimizda Ming o'rik, C variantimizda Yunusobod oq tepasi. Afrosiyob tepaligi. Mana mahalliy aholi aynan shu joyni Afrosiyob tepaligi deydi. Men sizga biroz shu tepalik haqida, shu yodgorlik haqida ma'lumot berib o'taman.
Ushbu joy milodning 1-13 asrlarida katta bir shahar bo'lgan, poytaxtning o'ziga xos bir ramzi bo'lgan. U yer hozir mana shu joydan, o'sha joydan faqatgina kichik bir ark qismigina qolgan xolos va u joy hozir aynan to'sinlar bilan o'ralib, ochiq osmon ostidagi muzey sifatida tomoshabinlarga, umuman xalqimizga, turistlarga namoyish etilmoqda. Menimcha Yunusobod oqtepa turamiz o'zimiz. Yunusobod oqtepada turasizmi? Xo'p. Nima deysan, o'rta santarlar bo'lsin, Mingo'rik bor. Mingo'rik ekan. Mingo'rik. Bu taxminiy variant, lekin hozir men sizlarga aytgan variantlar orasida baribir hammasi ham o'z davrida o'sha ma'lum bir qal'a vazifalarini o'tagan. Aynan mana shu 3 ta joyda ham shohlar o'tirgan, u yerda hayot gullab yashnagan o'z davrida. Demak, javobingiz Mingo'rik. O'zingiz borib ko'rganmisiz Mingo'rikni? Yo'q. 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 Taxminiy javob. Taxminiy javob. Ikkinchi taxminingiz ham to'g'ri. Haqiqatan ham Toshkentimizning aynan shimoliy vokzal tomonida joylashgan, bilasizlar, Mingo'rikni. Hozir kichkinagina bir nechidir gektar qismi saqlanib qolgan. U yerni borib o'sha ko'rib, bu yerda qachonlardir o'sha qirol shohlar yashagani, u yerda o'z davrida aynan zardushtilik dini ta'limoti bo'yicha o'sha olovga sig'ingani ular. Aynan katta olov yoqilgani, u olov bir necha yillab o'ta yonib turgani haqida o'sha to'liq ma'lumotlar bor. Sizlarni ikkinchi muvaffaqiyat bilan tabriklayman. Agar 3-chi savolimizga ham to'g'ri javob bersangiz, maxsus sovg'aga ega bo'lasiz. Demak, 3-chi savolim har bir davrni o'zini tangasi bo'ladi. Qadimda ham aynan tangalar bo'lgan. Har bir podshoh goxda o'zini rasmini qo'yib yoki qandaydir bir ramziy belgi qo'yib tangalar zabt etishgan. Va bu narsa o'z navbatida o'sha davlatni kuch-qudrati, o'sha davlatni iqtisodiy, siyosiy har bir jabhasidan hikoya qilib turgan. Umuman bugungi kunda o'sha qadimiy tangalarni o'rganish, arxeologik qazishma jarayonida topilgan tangalar ham tarixni bir qaysidir qismini o'rganishga yordam beradi. Umuman tangalarni o'rganadigan fan qanday nomlanadi? Variantlarimiz. Variantlarimiz bor. A variantimiz epigrafika. B variantimiz etnografiya, C variantimiz numizmatika. Bu savolga qanday javob beraman? Ataylabdan qiyin savol beryaptilar. Nima deysiz? A variant. Epigrafiya. A variantda to'xtaldingiz. Nega? Bilmayman, chotda shu issiq so'zga o'xshadi mana shu anaqa quloqimga chalingandek bo'ldi. Quloqingizga chalingandek bo'ldi. Taxmin sezam bo'ladi buni yoki o'sha nima sezam bo'ladi? Demak, javobingizni o'zgartirmaysiz. Yo'q, yutishimizni xohlasiz. Numizmatika da tangalar mana qadimiy tangalar. Hozirgacha mana arxeologik qazishma ishlar jarayonida tangalar topilyapti, o'rganilyapti. Avval qanaqa bo'lgan? Bu narsa tarixdan juda ko'p so'zlaydi-da. Men aytmoqchimanki, siz ham o'zingiz uchun mana hozir numizmatika aynan tanladingiz hozir. Epigrafiya tanladingiz. Lekin bugun mana ko'rsatuvimizda o'zingiz uchun baribir bir qancha ma'lumotlarni bilib oldingiz. 5 baho bo'lmasa ham 4 baho oldingiz. Bo'ldi. Mana manzilimizga ham yetib keldik. Ishingiz o'ngidan kelishiga tilakdoshmiz. Albatta, nima niyatlaringiz bo'lsa, yetib yuringlar. Ishtirokingiz uchun rahmat. Rahmat kattakon. Sog'lig'ingizga. Assalomu alaykum. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasida ishtirok etish uchun mashinamizga o'tirdingiz. Ismingiz? Jahongir. Jahongir. Necha yoshsiz? 14. 14 yosh. Qayerga ketyapsiz shu paytda? Treningga. Mashg'ulotga. Qaysi sport turi bo'yicha? Taekvondo. Taekvondo. Necha yildan beri shug'ullanasiz? 2-3 yil bo'ldi. 2-3 yildan beri. Qandaydir bir natijalarga erishdingizmi yoki yo'qmi? Chempionatlarga qatnashdingizmi? Nechinchi o'rinni oldingiz? O'tgan yili 2021 yil Toshkent chempionatida birinchi o'rin oldim. Demak, chempion bilan ketyapmiz, sportlashib, to'g'rimi? Xo'p, sağ bo'lasiz. Tabriklaymiz.
muvaffaqiyatlaringiz bundan ham baland yuqori bo'lsin. Endi ko'rsatuvimizning o'ziga xos shartlari bilan sizni tanishtirib o'tsam, sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3 savol beraman. Variantlari bor albatta. Agar savollarimizga to'g'ri javob bersangiz, siz uchun telekanalimiz nomida maxsus sovg'alarimiz bor. Agar to'g'ri javob bera olmasangiz, manzilingizga olib borib qo'yganim uchun pul olmayman. Rozimisiz? Demak, birinchi savolni e'tiboringizga havola etaman. Birinchi savolim shundan iborat. Al-Qonun fit-tib kitobining muallifi kim? Variantlarim bor. A variantimizda Abu Rayhon Beruniy, B variantimizda Abu Ali ibn Sino, C variantimizda Musa at-Tirmiziy. Abu Rayhon Beruniy. Abu Rayhon Al-Qonun fit-tib inobatga oling. Agar buni hozir bir oz tarjima qiladigan bo'lsak, o'sha mashhur bir kitobning nomi kelib chiqadi. Al-Qonun fit-tib. Arab tilida bu. Agar buni o'zbek tiliga tarjima qilsak, tib qonunlari bo'ladi. Eshitganmisiz? Abu Ali ibn Sino, Abu Rayhon Beruniy, Musa at-Tirmiziy. Abu Rayhon Beruniy. Baribir shu variantda to'xtaldingiz. Javobingiz noto'g'ri. Nega? Sababi aynan Abu Ali ibn Sino ushbu kitob muallifi hisoblanadi va tib qonunlari va bugungi kunda ham mana oradan 1000 yildan ortiq vaqt o'tgan bo'lsa-da, ushbu kitobdan juda ko'p tibbiyot yo'nalishida foydalanishadi. Unda aynan tabobat olamidagi o'sha giyohlar, o'tlar, turli vositalar bilan insonlarni davolash usuli yozilgan juda ham qimmatli ma'lumotlarga ega asar hisoblanadi bu. Xafa emasmisiz? Hali butun bir hayotingiz oldinda, birinchi baribir noto'g'ri javob bilan baribir xafa bo'lmaslik kerak, to'g'rimi? Biz hozir manzilda biroz adashdik va qayrilmoqdamiz. Kechqisi yo'q, kechqurun tungi Toshkentda bunday holatlar bo'lib turadi. Ikkinchi savolim, Toshkent teleminorasi, mana shu Yunusobodda qad ko'tarib turgan Toshkent teleminorasining balandligi nechi metr? Savolim shundan iborat. Nechi metr balandligi? Variantlar. Variantlarimiz A variantimizda 350 metr, B variantimizda 375 metr, C variantimizda 395 metr. B variant 375. Nega shu javobda to'xtaldingiz? Esimda bor, 5 ham bor, qurgan. Haqiqatan ham Toshkent teleminorasi 375 metr balandlikka ega. Shu o'rinda sizga qo'shimcha ma'lumot qilmoqchiman. Ana ushbu teleminoraning tarixi juda ham qiziq bo'lgan. Ushbu teleminora Toshkent zilzilasi, ya'ni 1966-yildagi zilziladan so'ng qurilgan. Qurilganda uning balandligi 350 metr bo'lib qolgan va Qozog'iston teleminorasi bilan balandligi bir xil bo'lib qolgan. 350 metr bo'lib qolgan. Shunda borib, aynan Toshkent teleminorasiga yana 25 metr eng yuqori qismidagi yana 25 metr qo'shilgan va 375 metr deya ushbu teleminora Markaziy Osiyodagi eng katta, eng baland teleminora nomida qolgan. Mana o'zingiz uchun yana bitta ma'lumotni bilib oldingiz. Qoyilman, to'g'ri topdingiz. Endi menimcha unutmasangiz kerak bu savolga javobni, to'g'rimi? O'zbekistondagi eng yirik oliy o'quv yurti va ilmiy tekshirish markazlaridan biri bo'lib, ushbu maskan u O'rta Osiyodagi birinchi universitet hisoblanadi. 1918-yilda Turkiston xalq universiteti sifatida Toshkent shahrida tashkil etilgan ushbu maskan. Savolim, ushbu maskan qaysi oliy ta'lim muassasasiga tegishli? Eng qadimiy universitet. Turkiston nomi bilan. Avvaliga Turkiston xalq universiteti sifatida 1918-yilda tashkil etilgan. Variantlarimiz: A variantimizda Samarqand davlat universiteti, B variantimizda Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston milliy universiteti, C variantimizda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti.
Nizomiy nomi degan. Nizomiy nomi degan Toshkent davlat pedagogika universiteti. Nega aynan shu javob variantida to'xtaldingiz? Qaysidir yaqin tanishingiz o'qiydimi, o'rta qarindoshingiz o'qiydimi? Nizomiy degandingiz. Demak, shu variantda keling sizga biroz yordam beraman. Ushbu javob varianti noto'g'ri. 1918-yilda tashkil etilgan va o'sha Markaziy Osiyodagi eng qadimiy, o'sha ilk tashkil etilgan, O'rta Osiyodagi ilk tashkil etilgan universitetlardan biri Otaxon universitet deb e'tirof etiladi bugungi kunda ham. Mirzo Ulug'bek bo'lsa, Otaxon. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetini aytyapsiz. Otaxon universitet. Hozir baribir 14 yoshsiz, 14 yosh ham umuman kelajakda kim bo'lish, qaysi sohani tanlash uchun ushbu yosh baribir nima deydi? Eng asosiy yoshlardan biri hisoblanadi-da. Chunki aynan hozir siz qilgan qaroringiz ertangi kuningiz uchun muhim bir nima deydi? Bosqich bo'lib hisoblanadi. Haqiqatan ham 1918-yilda Turkiston xalq universiteti sifatida Toshkentda tashkil etilgan ushbu universitet keyinchalik Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti deya e'tirof etilgan. Va hozirgi kunda ushbu universitet baribir yurtimizdagi yetakchi oliy ta'lim dargohlaridan biri hisoblanadi. O'zini o'sha qadimiy bir necha yillik faoliyati davomida ushbu universitet o'z nomini haligacha oqlab kelmoqda. Bu yerdan ko'plab olimlar, fuzalolar, juda ko'p mutaxassislar kadrlar yetishib chiqqan bu yerdan. Mana manzilimizga ham yetib kelib qoldik. Yaxshi etib oling. Rahmat. Omadingiz bo'lsin. Sergeligacha o'tiring opa. Assalomu alaykum. O'zbekiston tarixi telekanalining TV Taxi loyihasiga xush keldingiz. Sog' bo'ling. Keling, savol-javobimizni boshlashdan oldin siz bilan tanishib olsak. Ismi Mavluda. Mavluda, qayerda ishlaysiz? Texnolog bo'lib ishlayman. Texnolog bo'lib ishlaysiz. O, sohangizni yaxshi ko'rasizmi? Albatta, yaxshi ko'raman. Aha. Juda ham kech chiqarkansiz ishdan. Ha, 7:00 ish vaqti. 7:00 ish vaqti. Charchab qolmaysizmi? Oila, bola-chaqa? Yo, yaxshi. Yaxshi. Qisqasi, bu TV Taxi loyihasi. Men sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid 3ta savol beraman. Agar savollarimga to'g'ri javob bersangiz, siz uchun atalgan maxsus sovg'alarimiz bor. Agar to'g'ri javob bermasangiz, xafa bo'lmaysiz, chunki manzilingizga yetib olib qo'yganim uchun men sizdan pul olmayman. Kelishdikmi? Demak, loyihamizda ishtirok etishga rozisiz, to'g'rimi? Demak, sizga birinchi savolni e'tiboringizga havola etaman. Alisher Navoiy nomidagi obyektlarni bilasiz Toshkentimizda. Umuman, nafaqat Toshkentimizda, diyorimizda aynan Navoiy bobomiz bilan nomlari bilan bog'liq ko'plab obyektlar bor. Masalan, Navoiy viloyati bor. Alisher Navoiy nomidagi kinoteatr bor. Alisher Navoiy nomidagi kutubxona bor, bilasiz-a? Alisher Navoiy nomidagi muzey bor. Teatr bor aynan shu nomda. Sizga bermoqchi bo'lgan savolim. Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatrga Alisher Navoiy nomi nechinchi yilda berilgan? Xohlasangiz variant beraman. Variant. Variantimiz 1944-yilda, B variantimiz 1948-yilda, C variantimiz 1952-yilda. Aynan ushbu teatrga borganmisiz? Opera va balet teatri. Yo'q, bormadim. Bormagansiz. Operaga qiziqmaysiz? Qiziqaman. Aha. Aynan mana shu yillar oralig'ida Alisher Navoiy ko'chasiga Alisher Navoiy nomi berilgan. Undan oldin Tosh ko'cha, Katta ko'cha nomi bilan yuritilgan ushbu ko'cha.
va undan keyin Alisher Navoiy muzeyiga aynan mana shu yillar oralig'ida Alisher Navoiy nomi berilgan. Qisqasi ma'lumotlarimiz juda ham qiziqarli. 44-yil, 48-yil, 50-yil. Qaysi javob variantida to'xtalasiz? Taxminan 48-yil. 48-yil taxminan. Endi bu o'rtadagi javob varianti bo'lgani uchun to'xtalyapsizmi? Yo'q. Ha, taxminan. Taxminan. Albatta taxminingiz to'g'ri. Haqiqatan ham 1948-yilda ushbu teatrga Alisher Navoiy nomi berilgan. Undan oldin katta teatr unvonlarini olgan ushbu teatr qisqasi bugungi kunda ham ushbu nomni, ya'ni Alisher Navoiy nomi berilganligi nomini oqlab kelyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Sizni birinchi muvaffaqiyat bilan tabriklayman. Odatda mana o'zingiz baribir ayol kishi nima deydi, qo'shimcha vaqt ajratishi qiyin bo'ladi-da, ro'zg'or, farzand, ishdan ortib. Lekin o'zingiz ham yana sevimli boshqa mashg'ulotlaringiz ham bormi? Sevimli mashg'ulotim sport bilan shug'ullanish. O, sportni qaysi turi bilan shug'ullanasiz? Yugurish bo'yicha yengil atletika. O, hozir ham shug'ullanasizmi? Hozir yo'q. Qachondir shug'ullangansiz? Shug'ullanganman, lekin qiziqmi? Qoyil, ochig'ini aytayman sizga, bugun aynan mening avto ulovimga chiqqan barcha ishtirokchilar sport bilan shug'ullanarkan. Bugun qanaqadir sportli kun bo'ldi desam adashmagan bo'laman. O'zim ham taajjubdaman. Balki o'zim ham sportga qiziqqanim uchundir bu, balki. Qoyilman lekin. Javobingiz to'g'ri. Ikkinchi savolni e'tiboringizga havola etaman. Oks Aleksandriyasi qal'asi deya e'tirof etiladigan Kampirtepa arxeologik yodgorligi qaysi shahar yaqinida joylashgan? Oks Aleksandriyasi qal'asi. Aslida ko'p joylar bunda e'tirof etilmaydi. Bu juda ham aynan tuzilishi unda topilgan ko'plab noyob buyumlar tufayli. Undan tashqari o'sha o'zini qadimiyligi jihatidan, tuzilishi jihatidan aynan shu nomga ega bo'lgan ushbu joy. Mana Kampirtepa arxeologik yodgorligi. Qayerda joylashgan? A variantimiz Qarshi shahrida, B variantimiz Toshkent shahrida, C variantimiz Termiz shahrida. Termiz shahrida. Termiz shahrida. Obdan o'yladingiz. Nega shu javob variantida to'xtaldingiz? Buni ham taxmin qildim. Buni ham taxmin qildingiz. Aslida Toshkentda ham bunday arxeologik yodgorliklar ko'p, Qarshida ham. Umuman diyorimizning har bir joyida, har bir jabhasida, har bir tumanida bunday yodgorliklar topiladi. Nega endi Termiz? Mana. O'zingiz borganmisiz Termizga? Yo'q. Bormagansiz. Aha. Shunchaki yoki nomidan xulosa qildingizmi? Kampirtepa. Aslida taxmin bo'lsa-da, bu javob variantingiz ham to'g'ri. Haqiqatan ham Kampirtepa arxeologik yodgorligi Termiz shahri yaqinida topilgan va aynan ushbu yodgorlik Oks Aleksandriyasi qal'asi deya e'tirof etilgan. Sizni yana bir karra muvaffaqiyatli yutuq bilan tabriklayman. Hozir e'tiboringizga 3-chi savolni taqdim etaman. Agar 3-chi savolimizga ham to'g'ri javob bersangiz, siz uchun maxsus sovg'amiz bor. Moziga qaytib ish ko'rish xayrlik deydilar. Umuman Abdulla Qodiriy asarlarini o'qigan bo'lsangiz, ushbu iboraga ko'zingiz tushgan bo'lishi kerak edi aslida. O'z navbatida ushbu ibora ayniqsa kitobxonlar orasida anchayin keng yoyilgan. Ko'pchilik mana kitobxonlar bilan suhbatlashganingizda ham moziga qaytib ish ko'rmoq xayrlik deyishadi deb ko'p gap boshlashadi. Quloqingizga chalingan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Aynan savolim shunday iborat. Bu so'zlar Abdulla Qodiriyning qaysi asarida ishlatilgan? Bu
Yengen variant mı? Var. A variantımızda otken kullar pasarıda. B variantımızda mihraptan çayonda. S variantımızda galvak maksumning xotira daftaridan asarda. Otken kullarda. Otken kullarda. Hmm. Bu ham taxmin. Taxmin. Abdulla Qodiriyning o'sha eng mashhur asarlaridan biri ham bu o'tgan kunlar albatta. Lekin Mehrobdan chayon ham anchagina mashhur. Eshitganman, lekin o'qimaganman. O'qimagansiz. Keling, javobingizni o'zgartirib ko'ramiz. Yoki aynan shu javob variantida qolasizmi? Shu variantda qolaman. Demak, qat'iy turasiz bitta fikrda. Javobingiz to'g'ri bo'lsa, ya, tabriklayman. Haqiqatan ham to'g'ri javob berdingiz. Ishtirok etishni boshlaganingizda yutaman deb o'ylaganmidingiz yoki yo'qmi? Ochig'i men ham xursand bo'ldim. Bugun kimdir yutmasa kerak deb o'ylagan edim, lekin to'g'risi yutdingiz. O'zim xursand bo'lib ketdim. Mana xursandman bugungi kunda. Aha. Bab charchoqlaringiz chiqib ketdi, to'g'rimi? Va o'zingiz uchun baribir qandaydir ma'lumotlarni bilib oldingiz. Umuman ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringizni aytsangiz. Men o'ylamagandim. Hayol surib turgandim. Mashina kelsa tezroq uyimga borib, farzandlarimdan muloqotda bo'lishimni tezroq borib. Shu kutilmagan holat bo'ldi. Aha, esda qolarli. Qolarli. Bugungi kunimda. Albatta. Rahmat. Umuman har bitta kuningiz esda qolarli voqealarga, esda qolarli onlarga boy bo'lishini tilab qolamiz. Hamisha faqat va faqat muvaffaqiyatlarga erishib yuring. Mana bu maxsus sovg'a telekanalimiz nomidan yutug'ingiz uchun sizga kattakon rahmat. Manzilingizga eson-omon yetib oling. Rahmat kattakon. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Shu bilan bizga ajratilgan vaqt o'z yakuniga yetdi. Guvoh bo'lganingizdek, bugungi ishtirokchilarimizning hammasi, aksariyati ham emas, hammasi sport bilan shug'ullanishadi va biz albatta bundan xursand bo'ldik. Yurtimizda mana shunday sportchilarning ko'payotgani ham bu biz uchun faxr va g'urur hissini keltirib chiqaradi. Ko'rsatuvimiz so'ngida nima deymiz? Tarix qancha yillar zamonlar o'tmasin, hamisha bizni o'tmish bilan bog'lab turadigan ko'prik vazifasini o'taydi. Bizni kuzatishda davom eting.